Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari hamda YouTube ishqibozlari, sizlarga mana bugun bozordan прямой эфир qilib, hop, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, video pastiga telefon raqam qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib, telefon qilishingiz mumkin. Hop. Bu komplektimiz 12 talik листва российский yog'ochdan tayyorlangan. Bu yerda hozir ikki komplekt, xoni ham ikki qavat bo'lib turibdi. Xonlari xon taxta qilib ishlasa bo'ladi. Material MDF dan. Stullariga keladigan bo'lsak, hop, листва российский yog'och, спинка si ham yoppa спинка deyiladi. Shampan цвет da sepilgan. Stulni orqalari pardali, брошка li. Bu endi eng arzon variantdagi stol stullarimiz. Buni 12 taligi narxi 3,5 million so'm. Kelishadigan joyi bor, telefon qilsanglar, qolganini gaplashamiz yana. Bunisi 12 talik yong'oq fasonda tayyorlangan Monika Kobra deyiladi. Materiallar ham shampanga ko'k material qilib qo'yib berganmiz. Uyni pardalariga, gilamlarga, обой larga moslab заказ qilsanglar bo'ladi. Xonani размер iga keladigan bo'lsak, 320 ga eni 120. Buni ham xon taxta qilib ishlasa bo'ladi. Tepasi ham, pastdagi tumbalari ham MDF dan. Narxi 6 million so'm, ozgina kelishadigan joyi bor. Hop, bu ishlarimizga keladigan bo'lsak, bu 12 talik, stullar 100% yong'oqdan, buni ham xoni MDF. Xonlarni qora patina bilan ishlangan, stullarni ham mana shu qora patinaga xonga moslab komplekt holatda qilingan. Bunisi shampan, bunisi qora patina ishlangan, bu ham shampan цвет da. 12 talikning narxi 6,5 million so'm. Xona xon taxta bo'ladi buni ham. Bu komplektimiz 12 talik, планка li atirgul fasonda tayyorlangan. Buni ham materiali ikki xil. Bunisi ko'k gul aralashgan, bunisi shampanni o'ziga moslab, mana, shampan holatda qilingan. Stul 100% yong'oqdan, ko'rishinglar mumkin sifatini. Hamma yo'g'i joyida, xudo xohlasa. Buni ham narxi 6,5 million so'm. 12 taligi narxi. 16 talik, 20 talik zalga moslab tayyorlab berish imkoniyati bor. Bu komplektimiz 12 talik листва российский yog'ochdan bo'lgan. Спинка si yoppa спинка, shampani bor, oqi bor. Sifatini ko'rsanglar bo'ladi. Bu 12 taligi narxi 3,5 million so'm. Buni ham xonlar xon taxta bo'ladi. Bozor ko'chada degan gap bo'lmagan. Xo'p, bu yerda komplektimiz guli ikkalovi ham bambu gul, shampan цвет materiali однотонный qilib ishlangan. Bunisi oq жемчуг qilib qilingan, materiali оттаченто. Buni ham xona MDF, 320 ga 120 размер da, xona xon taxta bo'ladi. 12 talik holatda mana ishda ham sifatini ko'rsangiz bo'ladi. Buni ham rangini, materialni uyda обой ga moslab tayyorlab berish imkoniyati bor. 12 talik shampanimiz, 12 talik oq жемчуг imiz. Buni narxi, 12 taligi narxi 6 million so'm. Hop, kelishadigan joy bor. Stulni mana orqalaridan ko'rsataman. Hammasi pardali, брошка li qilib ishlangan. Xudo xohlasa sifati hamma yo'g'i joyida. Мочалка larning размер i 12 santimetr. Bunisi ham, bunisi ham. Telefon raqamini qo'ygizamiz, bemalol aloqaga chiqib заказ qilishinglar mumkin.